Assalomu alaykum, Nabijon Nurmatov Life kanaliga xush keldingiz. Срочный nainami press furushi. Maqsad наш press sotiladi. Ija 10,000 dona ҳастай пресс. 16 somondan maqsad 16 сом 16 сомай нарх. И ҷав қати аралаша 60%, 70% ришқай, мумкин 30%, 25% javay, ha, xilay. Yana keyin bu yerda bu yoqda bor ekan toza o't 14 so'm pressi. Toza jo'nishqa bor ekan, hali jo'nishqa 22 so'm. Xullas, shu yerda 10 mingta press bor. Ekranda nomerlar bo'ladi, telefon qilasiz. 14 so'm, 16 so'm, 22 so'm. 14 so'm, 16 so'm, 22 so'm ay maqsad. 80 ba 40, 70 ba 40 ham xelay maqsad. Yana razmerlar 80 ga 40 urilgan, razmer 70 ga 90 ga har xilda bardan. Buna jo'nishqani ko'ryapsizlar, qanday o'zi toza jo'nishqa. Ija pashti haligisi yo'q, begona o'ti yo'q. Toza rishqayda maqsad. Kida darkora marhamat, ҳами дар номер экранаша мемонем, занг мезанем бародаро. Поддержка кина ин ҳами 10,000 дона ҳастай мақсад. Адрес Qumsangir Azodidamiz adresi. Hammaga katta rahmat deb qolamiz. Bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Juda press ko'p. Toza o't, toza jo'nishqa, aralash jo'nishqa hammasidan bor. Ekranga ikki xil nomer qo'yamiz, WhatsApplar ham bo'ladi. Telefon qilasizlar, bir qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Like bosib bizning kanalga подписаться qilingizlar, obuna bo'lingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Bugun 11 may kuni 12 dan 57 ta o'tganda biz video olyapmiz ekan.